Папочка, привет! Я пришел домой. Ye, sartarosh o'g'lim keldi-ku. Папочка, привет, как дела? Voy, mamul, qalaysiz? Voy, voy, charchagansiz, ishlar bilan o'ynayman, скалка chilar. Voy. Mana. Mana. Hamza, tez uyimga keling. Hozir uyimda qon to'kiladi. Нет, вот так делай. Вот. Hamsiya, o'g'lim sartarosh degandingiz-ku. Sartaroshda mana 3 yildan beri endi ko'raman-da buni. Папочка, я не sartarosh, я стилист, понятно? Stilist ekan. Блин, мамочка, это что такое? Men bugun sizni shunday красивая qilaman, adam bugun oqadilar. Mani yuragim ko'tarmaydi buni. Urib o'ldiraman hozir mana. Ay, to'xtang, hamsiya, urmang bachani. Ana shu urib urib o'zi bachani jilli qilgansiz. Urmang, yaxshi gap bilan tushuntirsa bo'ladi-ku bachaga. Manga qara, jiyan, sochingga qara, kiyimingga qara. Sanga shu yarashib o'tiribdimi? Erkak qilgan, мужик qilgan ish qilsang bo'ladi. Bor, sochingni oldir, yugur, yugur. Shh, jonim, man даже kech qolayotganimda ham yugurmayman. Voy, yuzingizdan aylanay, sevishingizni ko'raylik. Hamsiya, sizni bachangizni man ham ursam bo'ladimi? Soling. Hamsiya, нервы qilmang, yaxshi bo'lib ketadi olamman. Bo'ladi, nasib etsa. Mayli, hamsiya, я домой. Mayli, пока. Chiroyda u yagona. Nima uchun ekan? E, onangimga. Nima bo'lyapti bu yerda? O'zim o'yim xohlasang. Nima bo'ldi? Amaki ochiradilar. Nima ochrat bilan? Tinchlik? A shu yerda o'g'li stilist-ku. Bular sochini taratmoqqa kelmiş. Qo'ymay tur to'yima. O'z o'yima. Asalim, ozgina tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada ochrat ko'payib ketdi. Hozir adam kelsa hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Onangimga. Hamsiya, o'g'lim siz tarafga qarab qochyapti. Katman patman bilan urib saqlang. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qarangda, nima qilayman hozir buni? Man nima qilay? Qo'ying, urmang. Buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi, hamsiya. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nima? Nimaga? Shunday o'qing. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Man aytdim, o'ylantirsangiz qulog'ingiz tinchiydi dedim. Dadajon, man ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi? Yo'q. So'kdimi? Yo'q. A, nima qildi? Hech qilgani yo'q. 2 kundan beri makiyaj, прическа, makiyaj, прическа. Sog' bo'lasizlar. Keyin to'xtang, hali yarmini bo'lganim yo'q-ku. Hamsiya, bachangizni kallasiga tepsa maylimi? Teping. Karilzot yo'q menda bitta yana. Папочка, o'rtog'im olib keldim. Привет. Onangimga. Привет. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Bu ham stilistmi? Yo'q, kosmetologman. Patolog deymi? Bu kosmetolog deydi-ku. Hamsiya, iltimos, bitta uring, xo'p-da. Yo, to'xtang yana, hozir sharoitga qaraymiz. Haymi? Kosmetolog nima degani u? Yuring, ko'rsatib beraman. Shu holatda 20 daqiqa tursin. Xo'p, umuman qimirdamang. Hamsiya, qishloqda rasvo bo'lmasak bo'ldi-da. Kosmetolog degan shu ekanda. Bilmayman, yuzimga damlatda yopishtirib ketdi-ku. Qo'shiq aytamizmi? Qaysini? Shahlo Ahmedova, qani? Ha, X Y Z. Gaping uzun DJ sen. Vikri vikri. Hamsiya, bunga qarang. E, onangimga. Endi urmasak bo'lmaydi, hamsiya. Qaysisini urasiz? Man kosmetologim. Stilist bilan o'zim shug'ullanaman. Ha, kosmetolog! Ha! Badaningdagi yunging qani? Depilyatsiya qildirdim. Kultivasiya qildim deydimi? Soling. Man qizil bayroqman. Adam mani urishiga qarshiman. Bo'ldi. Bo'ldi, men urmayman san bacham. Mana hamsoya uradi. Hamsoya soling. Ha, bo'ldi, tamom. Man yashil bayroqman. Man faqat hamsiyam bachasini uraman, ke. Bola, hammaga salom, sizlar bilan Zokir jala. Tushunmadim, ada, nima bo'lyapti jala? Men mana hamsoya urdiryapsiz. Siz nima u qo'lingiz qisganmi? Men tushunmadim jala. O'tmisha qaytdi hamsoya. Yana bitta urayman, hamsiya. Uring ham o'ziga qaytsin. Endi o'ziga kelganda. Ha, keladi. Salom alaykum, O'zbekiston, yaqinlarim, birodarlarim. Men Man noldan ko'tarilganman. Nima qildingiz buni? Saturn boyligi bu. Bilmayman. Man noldan ko'tarilgan. Hay bacham. Jang beringlar menga. Hamsa. Jang beraman. Endi bo'lgandir. Я импортный бомж, to'g'ri aka. Yemi? Enana fotmi, enana fa. Vtüm, vtüm, vtüm. Dance. Eşkimi kalbimde bilmezdim garip eyler felek Her ne Yana uraymi hamsoya? Yo, bu safar o'zim uray hamsa. Mani bachamki. Balkim to'g'rilanar. Ha, sinab ko'ring, давай. Keyin ham bacham. Ada, nima bo'ldi hozir? Ana, qaytdi sochidan aylanay. Ha, stilist bo'lsa ham o'zimiz yaxshi. Yaxshi. Kel bacham. Biza mana nima, Style tagida o'tiribmiz. Toshkent City'da. City'da. Ha. Ha, ko'rdim sizlarni. Hozir boraman, hozir. Kelyaptimi? Ha, kelyapti ana bu yoq. Привет. Toshkentda urmanglar хотя бы. Ana, zo'r tegdi. Shu yurish yoqmaydi-da. Adashib qolmadingizlarmi Toshkentda? Birinchi marta kelishimiz emas. Oldin ham kelganmiz, jiyan. Так, unda qaranglar, birinchi salonga boramiz, mana mo'ylovlarni to'g'rilatamiz, и sochlarni oldiramiz. Keyin shopping qilamiz. Shopping yoqadimi sizlarga? Voy, shinaysiz. Keyin ovqatlanishga boramiz. Yuringlar, men mashinada bo'laman. Hamsoya, nima qilyapti bu? Mana qarang, o'g'lim chopaylik, o'zimiz aylanaylik, sharmanda bo'lamiz bo'lmasa. Menga qarang, mani o'g'lim yonga boraylik. E, sizni o'g'lingiz bormi? Aha, mani o'g'lim 5 yildan beri Toshkentda тренировка qiladi, мужик u боксёр mani o'g'lim. Nima oldin aytmagansiz? Ha, endi aytmaganman, endi siz. Ha, yuring qanaqa o'g'lingiz ko'raylik. Ha, buchi. Ha, bu o'zi bilan o'zi Ha, ketdi. ketdik tamom. Hozir men sizni o'g'limni ishxonasiga olib kiraman. Mani o'g'lim haqiqiy мужик. Ana sportsmen, hozir xonasiga kiramiz, menimcha тренировка qilayotgan bo'lishi kerak. Yuring, keling. Keling. Qani keling hamsoya. Shu o'g'lingiz? Ha, menimcha adashdik hamsoya, yuring. Iye, dada? Mana, dada deydi. Dada, men sizga hozir hamma narsani tushuntirib beraman. Nimani tushuntirmoqchisan o'g'lim? 5 yildan beri shaharda man san тренировка qilib yuribsan, chempion bo'lasan desam, sen nima qilyapsan bu yerda? Dada, men bu yerda Dilshod Naylisman. Naylis? Ha, hamsoya o'g'lim ingliz tilidan aylis olayotgan. Yo, u naylis degan tirnoq taqlid degan, tirnoq taqlid ekan bu. Shundoqmi, tirnoqchimisan? Ha? Burniga uring, burniga. Nima? Burniga uring. Nimaga aynan burniga? Reklamamiz bor, urib kelamiz. Hay? Doktor shu desangiz, hamsoyam bachasini urdi. Shunga siz oldingiz olib keldik. Buni sportsmen deb o'ylagandi, qarasak, tirnoqchi bo'lib chiqdi bu. Shunga bir burunni almashtiraylik shu kuni. Iloji bo'lsa shuni miyasini ham almashtirib bering, doktor. Burunlarni ko'rdim. Bir tomondan suyagi singan. Xudo xohlasa to'g'rilab beraman. Faqat bitta yomon tomoni bor. Operatsiyadan chiqmaydimi? Chiqolmaydimi? O'lamanmi yo? Yo, o'lmaysiz. Faqat operatsiyadan oldin sochingizni olib kelishingiz kerak. Ha, sochimni o'zimiz qoparib olamiz. Yurgan, to'g'riga qarab yurgan, bir normal. Yana bir marta. Davom. Ha, yur. To'g'ri yur, erkak o'xshab yur. Mana, qara, mana. Mana, ana shunday yur qani, to'g'ri. Normalni yur, mana. Yur qani. Mana normalni yursa bo'lar ekan, mana. Erkak o'xshading. Ya, ada, menga серьёзный bo'lish yarashmaydi. Ha, ishla. Nima bu ada? Eshak nimasi? Nimasi? Oyog'i. Ko'rmisan, lapatka-ku. Birinchi marta ko'ryapsan. Hozir ana shu bilan yer og'darasan. Kim bu? Ibi. Nagah ko'ribon ko'chada sarvi haramon Zo'r narsa ekan, ha, папочка? Haqiqatdan ham bacham yomon narsa ekanda. Bunda faqat yer og'darsa bo'ladimi yo boshqa ish qilsa ham? Ha? Ha, buni aytyapsanmi? Qo'y uni joyiga, kimdir keldi. Maqsading nima? O'g'lingiz salonimizdan ketgandan beri umuman клиент yo'q. Man o'g'lingizni olib ketgani keldim. Hech qayerga bormaydi o'g'lim. O'zi sizlar yonlaringizda borib ana shunday bo'ldi. Stilistlik erkagi kasbi emas. Tushunyapsizmi? Siz olib ketaman deb xayol qilmang. Olib keta olmaysiz mendan. Oyiga 10 ming dollar beraman. Yuz dollar kamayapti-da onangimga.